Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Infotime kanaliga xush kelibsiz. Kamina Sardor Ibrohimov bugungi futbol yangiliklarini sizlarga yetkazishdan mamnunman. Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zolari yurtimizga qaytib kelishdi. Ularni aeroportda kutib olish marosimi ham bo'lib o'tdi. Ilk lavhamiz shu haqda. bo'lmaganligiga qaramasdan biz baribir dalda berganlar birinchi bo'lib keladigan bo'lsa o'sha paytda so'z bilan tasvirlab bera olmaydigan hissiyotlar bo'ldi. Lekin tarixga kirib birinchi gol urganimda juda ham xursandman. O'zi har bir o'yindan oldin qiyin bo'lishini bilgandik, lekin musobaqa avvalida jarohat oldim. Albatta ko'p muxlislar menga ishonmadi. Bu narsalar uchun ham men harakat qildim. Meni yosh deyishdi, lekin men o'zim harakat qildim, hech qanaqa yosh emasligimni va bor kuchim bilan harakat qilib xalqimizni xursand qilishga va yetarlicha harakat qilib va ularni ishonchini oqladim degan umiddaman. Albatta hozirgacha ishonchsizlik bo'lyapti, lekin men darcha harakat qilib, xudo xohlasa bu ishonchni oqlashga harakat qilaman. Menga ishonchlarni oqlayman. Assalomu alaykum. Endi bunaqa o'yinlarda travma bo'lsa ham o'ynagisi kelaveradi. Vatan uchun boshqacha tuyg'ular bo'ladi. Travma olsangiz ham harakat qilgisi keladi oxirigacha o'ynashga. Osiyo chempionat haqida nima deyapsiz? Endi xudo xolasa harakat qilamiz. Chempion bo'lishga maqsadimiz chempion bo'lish. Bungacha vaqt boradi. Tayyorgarlik olib boramiz inshaalloh. Baqirib aytmayotgan odam emasligimga, ularning qatorida emasligimga afsus pushaymon edim. Lekin 1000 ovozingizni baland qilganingizda ham 80 ming odamni bitta turib gimniga aytganiga qarshi butun shu muxlislarning oldida turib bera olish ham katta mardlik va juda katta qudrat talab qiladi. Lekin har qanday taraqqiyot birinchi yiqilish va bu yiqilishdan keyin o'rindan tura olish degan mashaqqatni talab qiladi. Tarixning eng og'ir sinovi mana shu yigitlarga tushdi. Bular juda og'ir narsani ko'tarishdi. Bizni jahon chempionatiga olib chiqib berishdi. Bizni futbolimiz Osiyoni darajasidan teppani orzu ham qila olmay yurgan bir davrlarni bilamiz. Kechagacha yaqinda shunaqa ahvol edi. Lekin bu yigitlar bizni jahon darajasiga, ya'ni mundial oilasiga olib kirishdi. Va u yerda ishonchim komil, juda kuchli raqiblar bilan qattiq o'yin bo'ldi. Biz natija kutayotganimiz yo'q edi. Lekin mana shu matonat, mana shu shijoat albatta o'zini ko'rsatdi va biz buning uchun yigitlarga rahmat aytishimiz kerak. Xudo xohlasa keyingi jahon chempionatlarida bu yigitlar mana shu alamzadalik bilan, xalqimizga xos bo'lgan o'jarlik bilan albatta bu muvaffaqiyatlarni ham bizga olib kelishadi. Yigitlar muvaffaqiyat. Bundesliga klubi O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosiga qiziqish bildirmoqda. O'zbekiston milliy terma jamoasi 2026-yilgi jahon chempionatidagi ishtirokini guruh bosqichida yakunlagan bo'lsa-da, ayrim o'yinchilarimiz Yevropa va boshqa mamlakat klublari nazariga tushib ulgurgan. Fabio Cannavaro shogirdlari orasida Kolumbiya, Portugaliya va Kongo Demokratik Respublikasi milliy terma jamoalariga qarshi o'tkazgan uchrashuvlarda o'z salohiyatini namoyish qila olganlari ham bo'ldi. Xususan Eldor Shomurodov va Abduqodir Husanov top ligalar vakillari orasida ancha yaxshi tanilgan bo'lsa, Abbosbek Fayzullayev, Jahongir O'rozov va Behruz Karimov singari ijrochilar xalqaro futbol jamoatchiligi uchun tom ma'noda kashfiyot bo'ldi deyish mumkin. Jahon chempionati davomida ayrim o'zbek futbolchilarining agentlari o'z mijozlariga qiziqish va hatto takliflar bo'layotganini ma'lum qilgan edi. Endi bu masalalar ancha oydinlashib bormoqda. Germaniyaning mashhur va nufuzli manbalaridan biri Kicker nashri O'zbekiston milliy terma jamoasi safida mundialda o'z iqtidorini namoyish etgan Jahongir O'rozov faoliyatini Bundesligada davom ettirishi mumkinligi haqida maqola yozdi. Manbaning ta'kidlashicha, klublar miqyosida Samarqandning Dinamo
jamoasi sharafini himoya qilib kelayotgan himoyachiga Mönchengladbachning Borussiya klubidan chorlov kelyapti. Ekspertlarga ko'ra, futbolchiga Mönchengladbach Borussiyaning qiziqishi ancha jiddiy. Germaniya klubi yangi mavsum oldidan jamoaning markaziy himoya chizig'ini kuchaytirishni rejalashtirmoqda va bu yo'lda yosh hamda istiqbolli futbolchilarni izlamoqda. Aynan shunday talablarga javob beradiganlar orasida Dinamoning markaziy himoyachisi Jahongir O'rozov ham tilga olinmoqda. Jismonan baquvvat himoyachi O'zbekiston terma jamoasi tarkibida jahon chempionatida ikkita uchrashuvda maydonga tushdi. 22 yoshli markaziy himoyachi nemis klubi bilan bog'lanayotgan bir nechta futbolchilar orasida qayd etilgan. Jahongir O'rozov aslida bunyodkor tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Asosiy jamoada 1 yil o'ynaganidan keyin iqtidorli himoyachi 2023-yili Turkiyaga yo'l olgan edi. Xorijda u Eyüp Spor jamoasi sharafini himoya qildi. 2024-yilning yozida Samarqandning Dinamo jamoasi O'rozovni Turk klubidan yarim mavsumga ijaraga oldi va keyingi yili to'liq erkin agent maqomida to'liq o'z tarkibiga qo'shib oldi. Jahongir O'rozov O'zbekiston milliy terma jamoasida jami 5 ta uchrashuv o'tkazib, bitta gol urishga muvaffaq bo'lgan. 2026-yilgi jahon chempionatida yosh himoyachi Kolumbiyaga qarshi o'tkazilgan birinchi tur o'yinida ishtirok etdi. Ma'lumot uchun, O'zbekiston milliy terma jamoasi markaziy himoyachisi Transfermarkt portalida 600 ming yevroga baholanmoqda. Toshkentning Paxtakor klubi polshalik hujumchi bilan xayrlashdi. Paxtakor futbol klubi va polshalik hujumchi Pyotr Pazhichek o'rtasidagi hamkorlik ikki tomon kelishuvga ko'ra bekor qilinishiga erishildi. Biz Pazhichekning kelajakdagi faoliyatiga omad tilaymiz, deyiladi bayonotda. Urugvay terma jamoasi bosh murabbiyi Marcelo Bielsa jahon chempionati 2026da u boshqarayotgan jamoa bundan yaxshiroq natija qayd etishiga ishonar edi. Urugvayliklar guruhdan chiqa olishmadi. Saudiya Arabistoni va Cabo Verde bilan durang qayd etib, Ispaniyaga 0-1 hisobda imkoniyatni boy berishdi. Urugvayning natijalari haqida: guruh bosqichini nega aynan 7 ochko bilan yakunlashimiz kerak bo'lganini a'lo darajada tushuntirib bera olaman. Saudiya Arabistonni mag'lub etishimiz, Cabo Verde ustidan g'alaba qozonishimiz va Ispaniya bilan durang o'ynashimiz ko'zda tutmaydigan hech qanday jiddiy puxta o'ylangan va asosli tahlil mavjud emas. Jamoada birdamlik yo'qligi haqidagi taxminlar haqida. Biz Saudiya Arabistonidan 20% ga, Cabo Verdedan 30% ga va Ispaniyadan 25% ga ko'proq narsa ko'rsatish uchun yetarlicha birlashmadik, dedi Marcelo Bielsa. Lamine Yamal Real haqida aytgan gaplariga afsusda emas. Eslatib o'tamiz, o'tgan yilning oktyabr oyida 18 yoshli futbolchi Madridliklar klubi futbolchilari aldaydi va shikoyat qiladi deb aytgandi. Realning aldamchiligi haqida gaplaringiz uchun afsuslanasizmi? Yo'q, bu futbol. Yakunda ular o'sha o'yinda g'alabani nishonlashdi, lekin keyin bizning maydonda mag'lub bo'lishdi. Men Carvajal bilan boshqa gaplashganim yo'q. Umuman olganda Real Madridning hech qaysi futbolchisi bilan gaplashmayman, degan Lamine Yamal. Siz nima deb o'ylaysiz, qadrli ishqiboz? Fikringizni izohlar bo'limiga yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.